Assalomu alaykum, hurmatli pamposhka pompaloqlarim. Sizlarga depilyatsiya, epilyatsiya, soch laminatsiyasi, yana nima aytganman? Xullas hamma muolajalar, kiprik, qosh sho'tta, qoshni noto'g'ri bo'yalgan qoshlarni o'chirish, hammasi bir joyda desam ishonasizlarmi degan videoni qo'yganim o'tgan safar. Rosa ham ko'pchiliginglar menga telefon qilib so'radilar. Endi bugun sizlarga depilyatsiya bilan epilyatsiyani to'liq ma'lumotini berib o'taman va hozir sizlarga aniq lokatsiyani aytib ketmoqchiman. Lokatsiyamiz algoritmda Sayqal restoranining to'g'risida, Sayqalning to'g'risida Uzun market bor. Uzun marketda oldi kichkinagina salonchamiz sizlarga xizmat qilyapti. Tak bo'tga kelasiz. 50 mingdan eng qimmati 250 minggacha bo'lgan muolajalarimiz. Kelib shunda yozdirib telefon nomerlarini qo'yib ketaman. Yozdirasiz. Yozdirib bo'lganingizdan keyin vaqtini belgilab, o'zingizga qulay vaqti bilan kelib o'sha muolajalaringizni qildirsangiz bo'ladi. Epilyatsiyaning yaxshi tomoni 1-2 marta muolajadan keyin umuman butun umrga mana bu bizning nervimizga tegadigan tuklardan xalos bo'lamiz. Va bu jarayonni sizlarga keyingi videomda qo'yib beraman. Agar qiziq bo'lsa kuzatinglar. Meni o'zim ham tukli qizman. Polностью shu qilinayotgan ishlar hammasini jarayoni bilan o'zim birinma-ketma qo'yib beraman. Ha, aytgancha, bu imенно salonimiz любой salondan arzon va garantiyasi bor. Butun umrga tuk chiqmasligiga garantiya berib bemalol ayta olamiz. Sizlar hammalarni yaxshi ko'raman. Videolarimni ko'rib boringlar. Like, podpiska qo'yib boringlar. Sizlar podpishkalar men uchun juda ham muhim. Chunki bu yangi ochgan biznesim sizlarni qo'llab-quvvatlashinglar bilan rivojlanadi. Sizlar bilan birgalikda o'sadi. Hammalarni yaxshi ko'raman va salonimga taklif qilaman.